bir bola bor g'arib ko'ngli to'lib ketgan bolaligi otaga zor bo'lib o'tgan seni otang yo'q deganda qo'shni bola yuragini mingta armon vayron etgan seni otang yo'q deganda qo'shni bola yuragini mingta armon vayron etgan. Adasi, Qanaqa adasi? siz yaqinda ota bo'lasiz. Ota? Men senga nima degandim? Ha? Hali erta degandim-a? Bolani oldirasan, eshitdingmi? Yo'q, oldirmayman. Nima? Yana menga qarshi ketyapsanmi? Bor yo'qol. Yo'q, Chiqib ket deyapman. Chiqib ket, nasiblaringni yig'ishdi. Vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar? O'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar? Vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar? O'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar? Ayolini tashlab ketgan bevafolar, ko'zlarini yoshlab ketgan bedavolar. O'z ayolin tashlab ketgan bevafolar, ko'zlarini yoshlab ketgan bedavolar. Yaratganning huzuriga qanday borar, qanday yuvar gunohini masuvalar. Allohning huzuriga qanday borar, qanday yuvar gunohini masuvalar. Vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar? O'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar? Vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar? O'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar? Qolmasmikan farzandini uvoliga, keltirmagan uni bir bor hayoliga. Qolmasmikan farzandini uvoliga, keltirmagan uni bir bor hayoliga. Hatto hayvon kechmaydi o'z bolasidan. Tahlil natijalariga ko'ra, sizda ota-ona bo'lish ehtimoli juda ham past. Hatto hayvon kechmaydi o'z bolasidan. Javob qani adolatning savoliga? Tinchlikmi? Men ketaman. Qayerga ketasan? Nega? Sizni tanlab xato qilibman. Siz bilan yashagan umrim. Vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar? O'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar? O'g'lim va o'g'lim urdi meni.
Meni kechir oğlum. Qanday ota, qanday padar, vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar, o'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar, vijdoni yo'q, iymoni yo'q, yuraksizlar qanday yashar, o'z bolasin tan olmagan, qanday ota, qanday padar. Arif, meni kechir. Oyijon ukam. Otangman oğlum. Oğlum, ayası meni kechir.